qoraqalpog'iston Respublikasining iqtisodiy salohiyati mamlakatda alohida o'ringa ega so'nggi yillarda respublikada mana shu iqtisodiyot e, sohalarida qishloq xo'jaligi alohida ahamiyat kasb etmoqda xususan uzumchilik sohasida so'nggi yillarda mana shu mamlakatimiz rahbarining qaror e, va farmonlari va bir qator hujjatlar e'lon qilindi qabul qilindi biz bugungi mana shu qoraqalpog'iston respublikasiga xizmat safarimizda ushbu qarorlar ijrosini qay darajada olib borilyapti va qay darajada ta'minlanyapti bu borada biz mana shu alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi matbuot kotibi dilbar siddiqova qoraqalpog'iston respublikasida siz bilan 2-3 kun mobaynida xizmat safarida bo'lamiz va mana shu xizmat safarimiz mobaynida uzumchilik sohasi qanday rivojlanyapti va bunga odamlarda manfaatdorlik daxldorlik hissi uyg'onyaptimi respublikaga kelganimizdan so'ng odamlarni o'sha dalalarga bo'lgan ya'ni uzumzorlarni barpo qilishga bo'lgan ishtiyoqini mana guvohi bo'ldik hali biz o'sha ichiga kirib borib bu haqida ko'rsatuv tayyorlagungacha bo'lgan jarayonda bu narsani guvohi bo'ldik bilasizmi mehroj aka bugun prezidentimiz tomonidan oqilona siyosatni shu darajada bir yuksak ifodasini har bir viloyatga har bir tumanga borganimizda guvohi bo'lyapmiz aynan bu yerda inson qadrini inson omilini birlamchi o'ringa qo'yilishi ham aynan mana shu uzumzorlarni barpo qilishda ham ko'rishimiz mumkin xususan bugungi kunda o'sha davlatimiz rahbariyati tomonidan hamda agentligimiz tomonidan respublikamiz bo'ylab uzumzorlar barpo qilish uchun aynan bu yilgi davlat dasturida 100 milliard so'm subsidiya hamda 100 milliard so'm imtiyozli kreditlar ajratildi bundan tashqari bu yilda hisobida 50 ming gektar yerda yangi uzumzorlar barpo etish rejalashtirilgan demak o'z uz o'zidan ko'rinib turibdiki yuqorida keltirgan biz sifralarimiz ham bevosita qoraqalpog'iston respublikasiga va ularning tashabbuskorlariga tegishli demak bugun siz bilan aynan mana shu yo'naltirilayotgan kreditlar mablag'lar hamda bu qo'llab quvvatlanishdan tashabbuskorlarimiz qay darajada manfaatdor ekanligini hamda amalga oshirilgan ishlarni birgalikda ko'rsak marhamat qoraqalpog'istondabog'torchilikni rivojlantirish yangi uzumzorlarni barpo qilishga ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda ayniqsa serhosil uzum novlarini yetishtirish ko'paytirish va ularga ishlov berish sug'orishda yangi texnologiyalarni joriy etish ishlari olib bormoqda. uzumchilik qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligida yangi sohalardan biri shu boisdan alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi tomonidan maxsus vakillar hududda uzum yetishtirish tokzorlarni ko'paytirish va ularga ishlov berish sug'orishda yangi texnologiyalarni joriy etish maqsadlari uchun subsidiyalar ajratilmoqda amalga oshirilgan ishlar samarasi o'laroq o'tgan yil yakuni bilan qoraqalpog'istonda ming gektarga yaqin maydonda yangi uzumzorlar barpo etildi natijada mavjud uzumzorlar qariyb to'rtu o'ndan ikki ming gektar maydonga yetdi albatta ko'chatchilikda nav yaratish uchun e, bu ilm kerak bu juda ham murakkab jarayon ushbu laboratoriyada aynan uzumchilikning e, o'ttizdan ortiq navlari bugungi kunda inventro usulida parvarish qilinmoqda laboratoriya xodimlari mana shu joyda demak yaratilgan navlar mana shu iqlim sharoitiga ya'ni qoraqalpog'iston iqlim sharoitiga moslashtirib va shu orqali dalalarga ko'chatlarni yetqazishning dastlabki bosqichlarini ham olib boryapti va joriy yildan boshlab ushbu navlar demak sinovdan o'tkazilib bugungi kunda dalalarga ko'chat yetqazib e, berilyapti bu laboratoriyaning afzallik jihatlari yana bitta shundan iboratki bu yerda yevropadan e, keltirilgan yuzdan ortiq ko'chatlar ham ko'chat navlari ham bugungi kunda payvandlab va mana shu ko'chat navlari ham mahalliy iqlim sharoitiga moslashtirish jarayonlari ketyapti yosh olimlar mutaxassislar ishtirokida e, va bu yerda e, keyingi yilda ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yildan boshlab mana shu joyda har yili qoraqalpog'iston respublikasidagi bog'dorchilikka ixtisoslashgan barcha xo'jaliklarga ko'chatlar yetkazib beriladi ushbu laboratoriyada biz hozir ko'ryapmizda bog'dorchilikni yarli barcha yo'nalishlarda barcha o'sha o'simliklarni parvarish qilish ayniqsa o'sha hujayradan tortib mana shu ko'chat yetishtirishgacha bo'lgan jarayonlarda laboratoriyada ish olib boryaptida bu o'zi qachon ochildi bu laboratoriya va bu laboratoriyada qayerlarga ko'chat yetishtirib beriladi va reja qilingan mana shular haqida batafsil ma'lumot bersngiz bu laboratoriyamizni biz o'tgan yili kuzda tashkil qilganmiz hozir bu yerda bir yetmish saksondan ortiq buzum ko'chatlarni olib kelganmiz bularni hozir imver usulida ko'paytiryapmiz bundan taşqara, 4 to'rtta beshta payvantak ham olib kelganmiz sababi qoraqalpog shariyatida sho'r yer osti suvlari yaqin sovuqqa chidamli poyvantaklarni olib kelganmiz xudo xohlasa bularni yendi keyingi yili ko'chat tayi bo'ladi bu qoraqalpoq shariatida ekib xudo xohlasa maqsadimiz qoraqalpoq sharoatimiz uzumer rivojlantirish o'simliklarni mana hujayrasidan tortib to ko'chat shakligacha olib kelish jarayonlari baribir ilm talab qiladida to'g'rimi sizda xorij tajribasi bormi shunaqangi mana shu laboratoriyasida qaysi davlatlarni tajribasini o'rganyapti bu laboratoriya ilmiy xodimlari va o'ziz man o'zim jizrailda mm. agro e biznesda o'qib kelganman amerikalik olimlar tarafidan o'rganyapti shularni qilgan ishlarini toshkentda şuları, ishlagan shularni engizganda shuni shularni qoraqalpoq shariatida ishlab ko'rsatyapti mm. sababi ilm bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi sababi qoraqalpoq shariatiga mos ko'chatlarni yetishishimiz keraki biz o'zi qoraqalpoqda burundan o'sib kelayotgan eng yaxshi uzumlardan biri bu qirman degan uzum buniham biz xudo xohlasa mana invitorga kirgizyapmiz invitor sharatini ko'paytirib bunam kasalsiz qilib aholiga bermoqchimiz bundan tashqari amerikaнскiy sortlarimiz bor trlhozir bozorda danaksiz uzumlar ko'p ketyaptida bu Бу данаксиз da? bu danaksiz roal nom danaksiz amerika nomi shu hozir bozor talabi o'zgaryapti ko'proq shu danaksiz uzumlarni da. sababi mana toifa ekkanda sezon payti uch ming bo'lib qoladi Danaksiz üzümler, büledi, ha, koparak, e, kerek, e, bu danaksiz uzumlar kamida o'ttiz ming bo'ladi o'n barobar kamida daromadli bo'lib qoladi xorijga eksport qilganda ham shu narsalar e'tiborga olinadida ha o'shaning uchun ko'proq yangi sortlar biz ko'pay yangi sortlarni ekish kerak eski sortlarni qashish kerak sababi u daromad kam olib keladi yaxshi paymantaklarni eksak bu gektarni ko'proq ko'chat ekamizda qoraqalpoq sharoitida alohida капельны sistema qo'yish uchun biz лазерный планировка qilishimiz kerak sababi kuzda bahorda biz sho'rni yuvishmi kerakmizda o'shaning uchun liqo'yib yaxshi sortlarni eksak yaxshiroq bo'ladida izroil davlatini ko'rganda bularda sariq qumlardan bogq qilib da. bu degani bizning shariatda toproqda bog' qilsak bo'ladi sababi bu ka qo'ygandan keyin bu hamma aziqa u orqali beriladi shu lsho'rni yaxshilab yuvibqilib yaxshi payvantakla eksak sho'rga chidamli bizdaam uzum üzüm... desak bo'ladi sovuqqa chidamli uzumlar bor ulardan ham olib keldik xudo xohlasa ularni ko'paytirib ularni eksa xudo xohlasa ularni ko'mish kerak emas mehnat kamroq bo'ladi bu yerda necha xil umuman bog'dorchilik sohasida necha xil navlar yaratilyapti va qanday yangiliklar bor ko'proq urug'ini shu qoraqalpoq sharoitida sho'rga va sovuqqa chidamli uzumlarni va meva navlarini ko'paytiryapmizda un o'zidan yigirma olti xil importniy sortlarni olib kelganmizda mana bu ikkita uchta payvantakda ko'ryapmiz uzumlardan bir to'rtta beshta poyvantagin olib kelganmiz sovuqqa sho'rga chidamli yetmish sakson xil novimiz bor uzumdan bularni hammasi xudo xohlasa o'zlarimizni pitomni bor shunda ko'paytirib ekib ko'ramiz keyin qasilini ko'ramiz qaysi yaxshi qasil ko'proq beradi o'shandan keyin biz o'zlarimiz kamida ikki ming uch ming gektar bog' uzum ekmoqchi bo'lib turibmiz biz o'tgan yil kuzda ishni boshlaganmiz hozir payvanddagilarimiz ham sortlarimiz ham tayin bo'lib qoldi xudo xohlasa ko'chatxonamizga olib ekamiz keyin kuzda buni payvand qilamiz keyingi kuzga bizni ko'chatimiz tayin bo'ladi prezidentimizning ikki ming yigirma birinchi yil yigirma sakkizinchi iyuldagi uzumchilikni rivojlantirishda klaster tizimini joriy etish sohaga ilg'or texnologiyalarni jalb qilishni davlat tomonidan qo'llab quvvatlashning qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan qoraqalpog'iston respublikasi hududlaridagi ellikqala va nukus tumanlari uzumchilikka ixtisoslashtirildi va ularda yangi uzumzorlar barpo etish bo'yicha manzilli dastur ishlab chiqildi ushbu dastur asosida ikkita tumanlarga kredit mablag'lari o'zlashtirish maqsadida tijorat banklari biriktirilib joriy yil boshidan sakkiz milliard so'm miqdorida kredit mablag'lari o'zlashtirildi so'nggi yillarda uzumchilik sohasini rivojlantirishga juda katta imkoniyat yaratilyaptida ishlayman degan yerning tilini biladigan odamlar uchun bugun uzumchilik sohasiga o'sha subsidiyadan tortib imtiyozli kredit mablag'largacha beryapti faqatgina insonda ozgina mehnat qilib o'zini e, mana shu yerga mehrini bersa bo'ldida bugungi kunda xuddi shunday mana shu ellikqala tumanida mana shu sohani rivojlantirishga qaratilgan qanday loyihalar amalga oshirilyapti e, bu sohaning rivojlanishiga qanday turtki bo'lyapti mana shular haqida ma'lumot bersangiz ikki e, ming yigirma birinchi yil yigirma sakkizinchi iyun kungi prezidentimizning besh ming ikki yuzinchi sonli qarorlariga asosan o'zbekiston bo'yicha qirq sakkizta tuman üzümçilik kekti Şundan bizim elli kalatmanımız ham üzümçilik e, cami 3000 gektar meydanda yengiden üzüm plantasyalarının teşkil kılışını reja kılıp organımız. Şundan e, 2000 gektar bu ahalı tam arkaları 1000 gektarı fermer ve e, yengiden teşkil kılınken üzümçilik klasterleri de. Bugün gün bu boyca e, Anca işler alıp olmakta, Hazır bir günge kadar 400 gektar maydonda yangidan e, sanoatbop va xo'raki e, uzum plantatsiyalari barpo qilindi har bir oila tadbirkor dasturlari asosida bugungi kunda tumanimizda sakkiz milliardga yaqin uzum üzüm, aynan uzumchilikni rivojlantirish uchun kreditlar ajratildi 20 mm. sonli qarorlarga asosan e, bu fermer xo'jaliklarimizga va uzumchilik e, klasterlarimizga qulay bo'lgan tarafi bu qarorimizni 7 yilga 7 yilga uch e, yil imtiyozli davri bilan kreditlar berilyaptida bunday bunday kreditni hali oldin umuman bo'lmagan bu yilni o'zida e, muhtaram prezidentimizning e'tiborlari bu sohaga uzumchilik sohasiga bo'layotgan e'tiborlari deb o'ylaymiz juda katta imkoniyatlar yaratilgan bundan fermerlarimiz ham xursand bizni tumanimizda e, sanoatbop va xo'raki navlari ekilyapti kishmishbop sortlardan sug'diyona degan uzum e, navi bor Ə, bu uzumdai danaksiz uzumdan hisoblanadi buni mayiz qilsa o'n tonna misol uchun qilib olganda o'n tonna uzumdan hosildan besh tonna mayiz qilsa olsa bo'ladi agar besh tonna mayizni biz sifatli qilib mayiz qila olsak eksport qiladigan bo'lsak yigirma dollar endi hisoblang besh tonnasi deyarli bir milliard pul bo'ladi bir gektar uzum maydonidan bir milliard hosil olish mumkin bu umuman boshqa ekinda u bunaqa narsa yo'q to'g'risini aytish kerak <laughs> man aytmoqchi bo'lganim uzum serdaromad bugungi kunga kelib aynan uzumdan jahon tajribalariga xos sifatli mo'l hosil olish eksportga yo'naltirish soha oldida turgan eng dolzarb masalalardandir shu boisdan qoraqalpog'istonda barpo etilayotgan yangi tokzorlarni ekish ishlarida sanoatbop uzum navlariga alohida e'tibor berilmoqda ishlab chiqilgan dasturga ko'ra jami olti ming gektar serhosil uzumlarni tashkil qilish rejalashtirilgan shundan 4200 ming ikki yuz gektari xo'raki yuz tari kishmishbop va 1700 ming yetti yuz gektar sanoatbop uzumzorlar barpo etiladi joriy yil boshidan buyon mirishkor dehqonlarimiz tomonidan 500 gektardan ziyod uzumzorlar barpo etilgan hozirda ham bu ishlar davom etmoqda ijodiy guruhimiz bilan ellikqala tumanida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdik tuman bugungi kungacha asosan paxta bug'doy va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlariga ixtisoslashgan joriy yildan boshlab qishloq xo'jaligi sohasida uzumchilik yo'nalishi ham kiritildi ushbu sohada kam mablag' sarflab ko'p daromad olish imkoni ega Bugun kunda 1614 gektar uzumzorlar mavjud ularning 484 gektari xo'raki 102 gektari kishmishbop va 270 gektari sanoatbop uzum navlaridir agentlik tomonidan samarasiz faoliyat ko'rsatib kelayotgan maydonlar o'rnida yuqori hosil beradigan uzum bog'larini barpo qilish sohaga subsidiyalar ajratish ishlari olib borilyapti masalan qala sharobi mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan 70 gektar maydonda sanoatbop uzumzorlar barpo etildi ushbu yer maydonida tejamkor texnologiyalar ayniqsa tomchilatib sug'orish va boshqa ilg'or texnologiyalarni joriy qilish ham rejalashtirilgan buning uchun agentlik jamg'armasi hisobidan 6 milliard imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi qala şarabı mas'uliyati cheklangan jamiyatimizga elliqala tumani hokimligi tomonidan ikki yuz gektar uzum ekishga ge, yer ajratildi bu yil yuz gektarini ekish reja qilganmiz lekin shu kugadar bir yuz yigirma gektarini ekdik oxirlab qoldi уже oxirgi mana oxirgi ishlarni qilyapmiz Fergana'dan kelganlar bilan shartnoma qildik o'zlari ekib berishdi shartnomamiz uch yilga tuzilgan uch yil davomida bizlarga ustozlik qilib shu uzumni qanday tarbiyalanadi qanday mineral o'g'it beriladi qanday kimyoviy o'g'it beriladi hammasini o'rgatib 3 yildan keyin bizga hozirga kirgandan keyin topshirib ketadi asosan sanoatbob vinoni ishlaydigan uzumlarni ekkanmizsapiravi ana shunga o'xshagan bayan sheri asosan vino ishlashga vino uzumlarni ekkanz kelgusida niyatlarimiz albatta bu hosilni qayta ishlash shuning uchun mana zavodimizni ham ishga tushirdik kelgusida винны punk tashkil qilmoqchimiz ishlab chiqaradigan liniya o'rnatmoqchimiz eng zamonaviy talab bo'ladigan mahsulot vino mahsulotini ishlab chiqarish niyatimiz bor tumandagi tuproqqala ovul fuqarolar yig'inida ham uzumchilik sohasini rivojlantirishga qaratilgan qator ishlar amalga oshirilib yangi yaratish eksportbop va sanoatbop uzum navlarini ko'paytirish tokzorlar maydonini kengaytirish borasida salmoqli natijalarga erishildi loyiha ofis rahbari umrbek Baltaboyev tashabbusi bilan mehnatsevar kooperatsiyasi tashkil etilib 10 gektar maydonda uzumzorlar barpo etildi va 50 ta temir daftar va ayollar daftari hamda yoshlar daftaridagi ishsizlarga 20 sotixdan bo'lib berildi tumanimiz uzumchilikka ixtisoslashgandan keyin mana hozir uzumchilik uzumchilik fermer tashkil qilib yangidan yigirma besh gektar joyga uzum qilyapmiz hozir mana o'n gektar ekkanmiz mana oldi unib chiqyapti qachon ekildi bu uzumlar uzumlar shu yigirma yigirmanchi martlarda ekildi hozirgacha endi shu kun ertang qolganini ham ekib hozir ekyapmiz dalada ish ketyapti ekib tugatamiz qaysi navi bu qaysi nav shu hozir иннi sort shu sanoat bop uzum ekyapmiz hozir o'z tumanimizda ham vinni vin zavod hozir ochilyapti tashkil qilinyapti o'shanga shu mahsulot yetkazib berish hmm. natijasida shuni tashkil qilyapmiz endi uzumchilik baribir hozir rivojlanib boryapti to'g'rimi daromadi ham e, paxtachilikdan ko'ra to'rt besh barobar yuqorida bu yuqori hozir mana shu bir gektar joydan shu хотя kamida bir o'ttiz qirq tonna uzum olamiz besh million sotganda ham shu ko'proq paxtaga nisbatan daromad ikki hissa uch hissa bo'ladi uzoq yillardan beri fermerman dedingizu paxtachilikda tə, bir gektar yerdan daromad qancha yu bu qancha paxtachilikda bir gektar joydan hozir bu yilgi nimada paxtani qimmatlagan hisobidan bir gektar joydan o'ttiz million olsa buning tan narxi ham nima bo'ladi rasxodi unin uzumga nisbatan ko'proq ketadi yoqilg'ilari ketadi hmm. minral suv ko'p ichadi to'g'rimi su paxta suv ko'p ichadi bunda hozir mana uzumchilikda hozir suv kam tanqislik hisobidan ham uzumchilik üzümçülük. yetishh uzumchilikka ixtisoslashtirdikda fermani <laughs> bugun mana shu yigirma besh gektarda nechi gektari ekildi uzum yigirma okay. so, so, bir gektar joy ekildi hozir shu kuni erta tugatamiz xudo xohlasa mana suv ham kelib qoldi shu hozir olyapmiz suvni ham sug'orish tizimlari bormi sizda sharoit bor sharoit hozir shu davlat tomonidan kredit olsak subsidiya olsak keyin shu tomchilatib sug'orishga hozir zamonaviy uslubga shunga o'tamiz bugungi kungacha shu o'z mablag'imizdan shu uzumni ko'chatini ham olyapmiz ekyapmiz mana ishchilar ham bor hozir dalada uzumchilikni rivojlantirish agentligining xodimlari kelib mana bizlarga shu hamma narsani tushuntirib o'rgatib shu ekishga fermerlarni ham qiziqtiryapti yana fermerlar hozir ekishga yer olib ekaman degan fermerlar ham bor hozir besh oltitasi shular kelib hamma xizmatni ko'rsatib seminar o'tkazyapti mana shu kreditlarni ham olishga o'shalar yordam qilib bizlarga yo'l yo'l ko'rsatib bizlarni rivojlantirishga yordam qilyapti qoraqalpog'iston respublikasida uzumchilik yo'nalishida faoliyat olib borayotgan fermer xo'jaliklari va qishloq xo'jaligi korxonalarining uzumchilik yo'nalishida savodxonligini oshirish yuzasidan elliqqala va nukus tumanlarida o'quv amaliy seminarlari o'tkazib kelinmoqda albatta bu tuproq qal'a ham o'ziga yarasha tarixi bor biz hozir mana shu tuproq qalani atrofida ham uzumchilik madaniyati rivojlanganligi haqida ma'lumotlar bor bu haqida mana shu muzey ilmiy xodimi bahodir akadan biz uh, ma'lumot olamiz assalomu alaykum bahodir aka assalomu alaykum uh, bahodir aka endi uh, har bir davrni har bir uh, jarayonni o'zining tarixi borda mana shu uzumchilik madaniyatining ham uzumchilik sohasining ham o'ziga uh, yarasha tarixi borda biz tuproq qalaning hozir eng uh, tepa qismida turibmiz bu yerlarda ham o'sha davrlarda uzumchilik uh, tarmog'i sohasi aholi tomonidan bir uh, yaxshi bir kasb yaxshi bir dehqonchilik madaniyati sifatida qaralganda haqiqatdan ham bizlar bilamizki o'sha tarixiy ma'lumotlardan mana biza hozir siz bilan turgan yerimiz bu demak tuproq qala qadimiy yodgorligi hisoblanadi bu qala demak shu eramizning birinchi uchinchi asrlarda qurilgan bo'lsa bu qalani o'zini tarixi ham tarixini ichidagi ma'lumotlardan bilamizki demak shu qalada yashagan xalq shu qalada yashagan odamlar o'sha qal'ani atrofidagi mana ko'rib turgan maydonlarda demak uzumchilik bilan shug'ullanishgan va uzum yechishishgan bu hammasi mana shu ma'lumotlar demak tarixiy kitoblarda o'sha qayd etilgan va o'sha paytlarda eramizdan oldingi eramizning birinchi uchinchi asrlarida sh tuproq qal'ada hayot insonlar yashagan bo'lsa shu e, paytlarda tuproq qal'ani atrofida katta bog'lar to'qayzorlar uzum ekiladigan maydonlar bo'lgan va o'sha maydonlarda demak uzum yetishtirilgan shu yerda yashagan insonlar dehqonchilik bilan birga o'sha bog'dorchilik ya'ni shu uzum yetishtirish bilan ham shug'ullanishgan va bu uzumdan uzumni mevasi bilan birga u uzumdan yana sharbat ishlash shularni ham narsalar bilan ham shug'ullanishgan mana s tarix aylanib qancha asr o'tgan bo'lsa o'sha davrlardan mana yigirma o'n besh o'n sakkiz asrdan keyin ham demak bu qalani atrofida hozirgi kunda ham uzumzorlarni tashkil qilish uzum yetishtirish bo'yicha demak o'sha ajdodlarimizdan qolgan meros kasb shu uzum yetishtirish bog'bonchilik kasbi hali ham davom qilib kelyapti va yana o'sha uzumchilikni tiklash bo'yicha ishlar olib borilyapti mana qalani atrofida ham hozir uzumchilik bog'lari yaratish ishlari boshlanib ketdi qoraqalpog'iston hududida uzumchilikni tarixi olti ming yillik tarixga borib taqalishini so'zlab turuvchi tarixiy manbalar bor haqiqatdan ham dilbar shu o'rinda mana biz hozirgina elliqala tomondan keldik to'g'rimi tuproq qalaga bordik. Tuproq qalani atrofi uzumzor bo'lganligini ko'zimiz bilan ko'rdik siz ham bizga tavsiya qildingiz mutaxassislar bilan suhbat qurishimizi to'g'rimi albatta va mana shu ellik qal'a hamda tuproq qal'adan topilgan arxeologik topilmalar aynan hududimizda mana shu uzumchilik sohasini uzumchilik bilan birgalikda vinochilik sohasini juda qadimga borib taqalishini so'zlaydi ya'ni to'rt ming yillik tarixga ega uzum va vino saqlangan idishlar qolaversa uzum terayotgan ayol surati bularni barchasi bizni hududimizda uzumchilik madaniyati bugun emas balki judayam qadimda yuksalgan gal gibi ne spor aniq dalilidir shu sababli ham mehrodjn keling ki mana bugun har bir joylarimizni biz isbot va dalili bilan olib kelayotgan mana shu maxsus reportajimiz ko'rsatuvimizni yana bitta isbotini ko'rsatish uchun ellik qal'a muzeyidan topilgan asora atiqalar saqlanadigan muzeyga hozir birgalikda borsak hamda aynan mana shu uzum terayotgan ayol qolaversa o'sha uzum va vino saqlangan idishlarni ko'shinlarni birgalikda ko'rsak qadimiy topilgan topilmalarda minglab bobolarimizni qo'llari ekkan minglab momolarimizni qo'llari teklagan bu juda judayam bir insoniy bir tuyg'ular bilan agar o'lchaydigan bo'lsak bebaho haqiqatdan ham bebaho bir topilmalar hisoblanadi mana shu topilmalarni bugun siz bilan borib ko'zimiz bilan ko'rishimiz mani judayam quvontiryapti hozir mani o'zim rost kam ekan hayajondaman rahmat Қарайлапақстан аймағында қадымғы қарезім жерлерінде түсілік аралы бойы қалқыларын арасында жүзім жеткісу тарихы жүдә бір терең тарих. Қадымғы тарих десе қателес бейміз. Көп амбаларға қарағанда, карталарымызға қарағанымызда бізлерді көп оазислерді деп айтаймыз. Амударияның бойында, Сырдарияның бойында каналлар болған. Бізің эрамызға шекемгі 6-шы әсірлерден баслап, төртінші әсірлерден басылып берман қарап келіп әзіргі күнімізге шекен көп қана оазислерімізді қадымғы тарихи ядгарлықтар табылмақты. Бұл ядгарлықтардың әр бірінде жүзімнің тұқымлары табылады. Мысал кәтті құмлар бар, ұдыслар бар, бұлардың ішінде жүзімнің шарапын, біносын, сілеген соқларын, ішімдіклерді сілеген табылады қалдықлары көп ядгарлықтарда қазылмаларда біздерде вино давильня деп айтады жүзім жеткізген аспаптар хам табылады жүде көп мұқдарда мінекей солардың бір дәлілі айтсымыз керек диханшылықта рауаждандырғанда бақшылықта рауаждандырған жүзімшіліктің орны жүде бір ә, терең болады бай тарихқа ие мінекей солардың бір гуасы бізде советский намыдағы Қаралпақтыстан дәулет көркім өнер музейіндегі фондларында сақланып атырған бір қанша экспонатларымыз бар. Солардың бірі мінеке гипсінен ісленінген. Бұл топырақ қала ядгарлықынан шыққан, табылған. Ә, бұл жүзімнің дарағы, бүйерде мінеке жүзімнің солқымы көрін түрп, сәуелерін Бұлар біздің әрамыздың басында, яғни бірінші әсірлеріне тән. Емек ұсы менің мұна қолындағы тұрған жүзімнің солқымы керектің шахасы сәуелерінген экспонаттың ә, өзі екі жылға тарихқа екен енді және бір қызықлы нәрсе мен сізге бір екі хум көрсетемін бұл хумлар біздердің тарихи ядгарлықтарымыздан табылған Со хумлардың ішінен бағанағы айтқан жүзімлердің сүйектері табылған бұл жүда қызықлы ә, уақия біздер үшін жүда бір қызықлы табылмалар себебі ә, бұндай хумлардың ішлерінен әммесінен табыла бермейді ә, бұндай сүйектер бізде солардан айтайық бір екі хумымыз бар қәдімгі қумлардан бұл красноглиный дейді ұлайдан, сұртында, мысалы спираль түріндегі заратустрлар мәдениеті дәуіріне тән рәсімдар бар мінекей сол бір екі мына ішінен сондай айтайық жүзімнің сүйектері табылған бұл жүзімнің сүйектерін біз сақлап атырмыз, әзірі күні анализде болады келешекте құдай қаласа көреміз qalay bo'ladini manakay shunday yadigarliklardan topilgan buyumlar bizda bir baholi eksponat boli hisoblanadi bular shuningdek nukus tumanidagi shirinkent mehribon fermer xo'jaligi tomonidan qirq gektar maydonda uzum plantatsiyasi barpo etildi uzum o'ziga xos iqlim tanlamaydi ammo uni yetishtirishda qator talablar bilan birga kuchli e'tibor va aytish mumkin bo'lsa mehr kerak bo'ladi bu borada yurtimizning sohibkor bobo dehqonlariga yetadigani yo'q agentlik tomonidan sohada to'plangan tajribalarni ommalashtirish yaratib berilayotgan qulay sharoitlarni tushuntirish targ'ib qilish maqsadida o'quv seminarlari tashkil qilinmoqda ushbu seminarlarda uzumchilik yo'nalishida faoliyat olib borayotgan va yangi uzumzorlar barpo etish istagini bildirgan fermerlar ishtirok etmoqda loyiha ofisiga biriktirilgan shaxslar dehqon xo'jaligi va qishloq xo'jaligi korxonalariga amaliy yordam ko'rsatib yuzaga kelgan muammolarni bartaraf etishga ko'mak bermoqda masalan nukus tumanidagi shirinkent mehribon fermer xo'jaligi agentlik ko'magi bilan uzum plantatsiyasini barpo qildi hozirda dala maydonlariga uzumlarning sanoatbop navlarini ekib agrotexnik tadbirlarni olib boryapti qoraqalpog'iston respublikasida bugungi davrga chakan 'alava juzumgarojlanir masalasi bo'lmagan бұрын тек айырым үйлерде ғана жүзім болатұғын еді а, базарымызға жүзім дерлік түсілік олиятлардан келіп тұрды біздің қалқты өзіміз өзіміз жүзім өнімлерімінен тәмелемедік бұрын тек басқа жақтан келген базар арқалы ғана еді енді қазір президентіміздің үтібарымен қарағалы пақыстанда әсіресе Арқа районларда соның ішінде жүзімгесікті ғалаба түрде арыворландыру бойынша жұмыстар іске нығатырды. Осы көріп тұрған аймағыңыздан қазір ірізі 300 гектар алпыс адам жұмыспен تأмінленуі керек. 242 гектар қазірше белгіленіп, карталары сізге берілді. Осы аймақта бүгінгі күнге шекем 30 гектардан асқан жүзім егілді не себеп дегенде ата бабадан гaп жақсыдан бақ деген әсіресе бұл жерде жасыл үлкендер жастарға өздерінің ақыл насихаттарын беріп бұл бақ ертең бізлердің келешегіміз бұл жүзім санаатпап өсімдік ертең сол режелер әмелге асып кетсе 15 бес миллиардлық бұл жерде инвестиция болады соның ішінде 200 мың долларлық Экспорт экспортслеу режелестірілген ұсының нәтижесінде алпыс адам жұмыспенен тәмейленеді. алпыс шаңырақта бес адамнан болғанда да бұл қанша адамның күнгөрісіне қызмет қылады жүзімгершілікті қалаба рауажыландыруда жүзімгершілік бойынша арнаулы жүзілген агентлік жүді жақыннан жәрдем көрсетіп тұрыпты. Хазіргі басында айтып өткеніндей семинар, басқа ұлайжылар ұсы агентліктің басшылығында өтіп батырыпты. Агентлік өзі шөл көмдестіріп, қанығелерді әкеліп, жүзімді қалай егі керек қалай тарбиялау керек. Етін бәрдегі жаздағы, күздегі мәселелер қандай қылып ашу керек, қалай жабу керек ұсы мәселелерді bizlarga tushundirdi xulosa o'rnida aytganda qoraqalpog'istonda barpo qilingan yangi tokzorlar uch to'rt yildan so'ng o'z hosilini berib yurtimiz aholisining ushbu mahsulotga bo'lgan ehtiyojini qondirish bilan birga iqtisodiyotimizni barqaror rivojlantirishga o'z ta'sirini ko'rsatadi eng muhimi hududda oilaviy daromadga daromad qo'shib aholining turmushini yaxshilashga yoshlar bandligini ta'minlashga xizmat qiladi